Damas va Labo mashinalari haqida yangi xabar. O'zbekistonda 20 million dollar investitsiya evaziga Damas va Labo avtomashinalarini ishlab chiqarish hajmi orttiriladi. Bu haqda 31 mart kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligida bo'lib o'tgan xalq deputatlari Xorazm viloyati kengashining navbatdan tashqari sessiyasida aytib o'tildi. Ma'lum qilinishicha, ushbu sessiyada prezident 14 ta yirik sanoat loyihasi infratuzilmasi uchun qo'shimcha 100 milliard so'm yo'naltirish, Urganchda elektrotexnika va farmatsevtika sanoat parklarini tashkil etish bo'yicha ko'rsatma bergan. Shu bilan birga 20 million dollar investitsiya evaziga Damas va Labo avtomashinalarini ishlab chiqarish hajmini oshirish vazifasi qo'yilgan. Bu orqali 300 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Toliblar o'z jangchilari sonini 200 mingtaga yetkazishni e'lon qildi. Hozir Taliban harbiy kuchlari soni Markaziy Osiyoning istalgan davlatidan katta. Afg'onistonning Taliban radikal harakati qurolli kuchlari soni 200 ming kishiga yetkaziladi. Bu haqda Taliblar armiyasi shtabi boshlig'i Qori Fasihuddin Fitrat ma'lum qildi, deb xabar berdi Taliban News. Biz armiya sonini oshirishga qaror qildik. Agar Xudo madad bersa, kelasi yil armiya sonini 150 mingdan 170 mingga oshiramiz va bosqichma-bosqich 200 mingga yetkazamiz, dedi u. 2021 yil avgust oyida Afg'onistondagi hokimiyat qo'lga kiritilgan paytda Taliban jang chilari soni 100 ming kishiga yetgan edi. Global Firepower Index ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekiston armiyasida 65 ming, Qozog'istonda 77 ming, Turkmanistonda 35 ming, Tojikistonda 15 ming va Qirg'izistonda 25 ming nafar harbiy xizmatchi bor. Shunday qilib, Toliblar armiyasining soni Markaziy Osiyo mamlakatlarining istalgan armiyasidan kattaroqdir.